Moskva viloyatidagi avtoustaxonalarning birida ishlayotgan 36 yoshli Iroda ehtimolki Rossiyadagi o'zbek ayollari orasidagi birinchi usta. Moskva viloyatidagi avtoustaxonalardan biridamiz. Bu yerda Qashqadaryolik Iroda ismli ayolni izlab keldik. U ayol boshi bilan avtomashinalar tuzatish bilan shug'ullanar ekan, Balashihada Irodani Ira deb ko'proq tanishadi. Irodani so'rasak, ustaxona egasi bizga mashina tagidagi kishini imlab ko'rsatdi. Tavakkal qilib chaqirib ko'rdik. Iroda. Iroda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nimalar qilyapsiz? Mashina aramasiga ikkita trishina bor ekan, yorilganda shuni sparka qilyapman. Mashinani keyin yig'ib, egasi olib ketadi ertaga. Irodadan ishini davom ettirishini so'rab, tasvirga olmoqchiligimizni aytdik. Ko'zlarim o'rganib qoldi. Birinchi marta qilgan vaqtlarim yig'lab ko'zimni ocha olmagan kunlarim bo'lgan. O'sha hozir o'rganib ham qoldim. Ko'zimni ochib qilsam ham, yumib qilsam ham baribir og'rimaydi ham, hech narsa qilmaydi o'sha. O'rganib qoldi bu ko'zlar ham. Qarshilik Iroda Mustafaqulova bilan asosan avtoustaxonadagi ishi haqida gaplashdik. Uning aytishicha 10 yil oldin Moskvaga ishlashga kelganida avvaliga qurilishda ishlay boshlagan. Keyin esa ustaxonaga o'tgan. Shu qiziqaman shu mashinaga. Shu mana ustozim ham o'rgatgan hammasini. Moskvaga kelib o'rgangan. Moskvaga kelib. Yo'q, qiziqishim shu Moskvadan. Stroykada nachal ishlab yurganim nachaligim sabab bo'lgan. Servisga mashinani olib kelgan, ko'rgan, xuddi shunday ahvolda ko'rganman-da mana. Kimdir shukurka qilib yotgan, kimdir mashina kraska qilib turgan vaqti, kimdir anda svarka qilib turgan joyga qiziqib, men keyin shuni hunarni o'rgandim. Deylik, hozir misol uchun bitta mashina abgor ahvolda. Ha. Uni noldan berga abgor ahvolda kelsa, chiroyli bo'lib chiqib ketdi. Qancha vaqt ketadi? Bir haftaga polni kraskasi chiqib ketadi. O'zim 6 yildan beri mana mustaqil ishlayman. Svarkasini ham qilaman, jestenkasini ham qilaman, kraskasini ham qilaman. Mani ustozim, da, vat moj ustoz. Da, bo, je normalno. Svarka, žestenka, on mne učil. Ja, naučil. Da. Kegan mijozlarim hayron qolsa kerak. Ha, ana qilib ko'rganlari ishonmaydi birinchi. Yo'q edi. Keyin qilib chiqarib berganimizdan keyin xursand bo'lib, yangi yilga ham, qachon bayram bo'lsa ham, podarka olib kelib berib ketadi. Yo, ayniqsa ayol kishi bo'lgan. Ayol kishi bo'lgan uchun ko'pincha podarka olib kelsa, bu ustozim rashq qilib qolardi. Nimaga senga olib kelishadi? Shuncha yil ishlab menga olib kelmagan deb uni qilib qolardi. Men podarkam, seni podarkam, sen orqangdan shunday bo'lyapman deb ish qilib ishimdan hech qachon nolmayman. Qiyinchiligi nimada? Qiyinchiligi hech qanday, menda qiyinchiligi yo'q. Ba'zida og'ir ko'tarishlarga to'g'ri keladi. Nima qilaman? O'rganganman. O'sha organizmni o'rganganman. Men hech qachon anda qo'lim qora bo'lib, yo'msol ustim qora, qo'lim qora moy. Bundan uyalmayman. Hech qachon uyalmayman. Bu mening mehnatim, halol mehnatim bu mana. Bu mening halol mehnatim. Qo'lingga qara, o'zingga qara deyishadi ko'p kishi. Ayolsan, nima ushto deyman, ayol bo'lsan, nima bo'pti ayol bo'lsan. Qo'limni qoraligidan yo ustim qoraligidan hech qachon uyalmayman. Qanaqa mashinalarga ko'proq ta'mir talab bo'ladi? Ena markalar. Nimaga? Chunki ular juda tonnons metalli yuqa bo'ladi. Urilganda ham pachog'i tez chiqib, pachoq bo'ladi. Ham mana bu qishdi kuni ular ena markalar mana bu yo'llarga tuz sepadi bilsangiz, tez chiriydi. Remont talab tez bo'ladi ular. Hozir 14 Rossiyan mashinalar, lekin yaxshi. Chidamli ham. O'zbekiston mashinalari ham kelib turadi. O'zbekiston mashinalari bergan, kelar chirigan, abgor holda kelishadi. Keyin narxini aytasiz, nima qilishadi? O'zicha men cho'ntagimni olib qolaman bu pulni. Men o'zimizda o'zbeklarni ko'pini misol qo'limdan kelgancha harakat qilib bepul qilib berganman. Qilib beraman, nedavolim bo'lishadi g'oyibeti. O'zbekistonning mashinalari Rossiyaning nomiga chidolmaydi, chidami yo'q. Chunki zangin juda slabi metali. Slabi. Bu yerdagi qaraganga juda slabi. Eng yaxshi baquvvat mashina qaysi? Eng baquvvat mashina bu yerga men o'ylayman. 09, 14, mamda Neva mashinalar chidamli. Rossiyaga. Uydagilaringiz biladi mashinalar servisda ishlashini. Dadam o'g'lim qilmay, ikkita o'g'lim qilmaganini mana qizim qildi. Senga rahmat. Deb qiziqadi. Mashinaga juda qiziqaman. Qiziqishim juda baland mashinaga. O'zingizga qanaqa mashina yoqadi?
O'zimga mi? Hozir o'zim mashinam bor, Sportage bordi. Shunaqa mashinalarga qiziqaman. Men kattamdek salvatli mashinalar bor, shunaqa mashinalarga qiziqaman. Nasib Xudo xolasa niyatim shu yerdan bitta mashina minib ketish. Shunaqa nimada ishlarsiz? Maydonda sovuq. O'rganib qolganmiz endi bu yerga. Endi organizm o'rganar ekan. Mana bosh yo vaqtiga chidolmas. Sekin-sekin o'rganar ekansiz. Nima saat ishlaysiz bir kunda? Bir kunda 11 soat, 12 soat gap etdi. Ertalabgacha kraska qilayotgan vaqtim ertalabgacha qolaman. Chunki kraska qilgandan keyin qilar chog'iz eshik ochmaslik kerak. Eshikni ochsangiz chanqirib yopishadi mashinaga. Shuning uchun faqat o'zimdan boshqa hech kim bo'lmasligi kerak-da. Suhbatni pechka yonida davom ettiramiz. Sovuq o'tib ketsamiz mana shu yerdan isinamiz. Mana pechkamiz bor. Kelib isinib yana ish davom ettiraveramiz. Erkakni shuni qilyapsiz-da, sizga ta'sir qilmaydimi o'sha? Bilmasam, mal ta'sirini sezganman. Allohga shukr, sog'ligim joyida. Og'rimaydi joyim. Yaxshiman. Hech qachon men u yog'im og'riyapti, bu yog'im og'riyapti, hech qachon olmaganman. Biz ham isindik, suhbat ham qiziy boshladi. Gapni yana ayollar mavzusiga buramiz. Ayollarning kiyinishiga toqatim yo'q. Bo'yanishiga tim bo'ldi. Shunchun yo'q, bo'yanmayman, qiziqmayman bunaqa narsalar. Qishga bitta kiyim qilaman, yozga bitta kiyim qilaman, kuzga bitta kiyim qilaman. Shu yuriyman. Ko'chaga chiqishimga, uycha damashnilarim, unda kiyim ko'paytirmayman. Shu ayol kishini shunchun kiyinganiga o'zim yuragim qisib ketadi. Shu g'urmanga g'urgu chupdi yoqib tursa, shunday kiyinaman, chiqaman, ketaman. Erkaklarga xos qiziqishlaringizdan yana nimalar bor? Futbolga ham qiziqqanman, faqat maktabga shu rus tili darsi bo'lsa, rus tili darsi o'qituvchi eshikdan kirib kelsa, men derazadan tushib qochardim, futbol o'ynardim o'g'il bolalar bilan stadionda. Qayerdan bilaman bu yerga kelib men rus tilini bilishimni? Men bilmaganman. Keyin biz o'zimizda ko'chan bolalar bilan lenka o'ynardik. Lenka o'ynaganman o'g'il bolalar bilan, futbol o'ynaganman, umuman qizlar yashigani o'qimaganman. Shu menga hozir qiziqish karobkani yechib, motorni yechib, shu ichlarini ochib nimalari bor ekan, shunga qiziqaman. Misol hamma narsasini yechib qiziqib ko'rganman. Shunicha nima nechta bo'lib bor ekan, nima qilsam nima bo'lar ekan. Shuni orqasidan o'rganganman. Hatto kir mana bu radiatorlarni maydalab ko'rganman. Men mashinalarni kraska qiladigan shukurga qilib, ana qilishingiz juda menga zavq beradi. Sovuqda ko'p qola olmadik, ammo suhbatimizni boshqa joyda davom ettirishga qaror qildik. Iroda yashaydigan uyga yetib keldik. Bu yerda esa oshnahillar chiqib turibdi. Keling, mana shu yerdan. Men osh damlashni bilmayman. Rostda? Hammasini qilaman, faqat kurush damlashni bilmayman. Qolgan ovqatlarimni bilaman, xamirini ham yo'q. Faqat shu nonni. Iroda musofirchilikdagi boshidan o'tkazgan ayrim qiyinchiliklarini gapirib berdi. Birinchi kelgan vaqtim, men Rossiyaga kelgan vaqtim, shu aytdim, men olib kelgan odam tashab ketdi. Endi istiklal vatan bilasan, men podvolga kirganman. Podvolga kirgan yotoq joyi yo'q. Pul bor, til bilmayman, yo'l bilmayman, cho'ntagimda pulim bor. Kvartirasini nima qilishni bilmaganman-da, podvolga kirib, istiklal vatan ichiga kirib yotganman, ustimni yopib. Keyin shu endi ko'zga shunday uyqu keladi. Qishda kuni ko'zga uyqu kelsa ham, qichsa hamma joy qichsa ham, o'shanga ham e'tibor qilmasdan faqat uxlashni o'ylaganda, siz qishda kuni ko'rmaganmiz qishda. Mana shunday qiyin ko'cha qolgan kunlar, keyin shu Moskvada ko'chada qoldik. Aldab sega o'zimizni o'zbek bolalar ikki xonali kvartira bor deb aldab bizani ko'chaga qoldirdi. Ko'chaga bir kecha qolganmiz. Yomg'irdan. Shularni mana shunday qiyinchiliklarni ham kechib, ona qilib boshdan o'tkazdik. 3 yil monolitga ishlaganman. Stroykada, Balashxada. Monolitga beton olardik, ishlardik. Ayol kishimda beton o'qima ishlamaganda, betonga yo ruchniy oplavka qilardik. Bu yerda ikki qizchasi bilan yashab ishlayotgan Iroda vatanga qaytish haqidagi orzularini aytdi. Onamni sog'inaman. Uydagilarimni sog'inaman. Telefon qilsam yig'lashadi kelganda. Onam yig'laydilar. Dadam yig'laydilar kelgan balam deb.
Shu sog'inch menga eng azob beradigan menga sog'inch. Uyim yo'q edi, misol joyim yo'q edi. Uy oldim. Joy qildim Allohga shukr. Nasib xudolasa niyatim bu yerga ishlab. Mayli shu sog'inchdan sog'inchdan kechgan ekanman. Sog'inchdan kechib mana ishlab yuribman. O'zbekistonda borsam nasib xudolasa o'zim servisimni ochmoqchiman. Servisimni ochib o'zim hunarimni shu yerga O'zbekistonga ko'rsatmoqchiman.